O'zbekistonda oxirgi 2 yilda fuqarolarni qullikka solish jadal tushib ketgan. Xalqaro quldorlik ko'rsatkichining joriy yilgi hisobotida O'zbekiston shunchalik katta ijobiy natijaga erishganki, mamlakatdagi ahvol 67 davlatdan yaxshilangan. Insonlarni qullik sharoitidan chiqarish bobida O'zbekiston Turkiya va Rossiyadan ham ko'ra yaxshi natijaga erishgan. Xullas, hozir quldorlik bo'yicha O'zbekiston 167 davlat ichida 67-o'ringa tushgan. Hali atigi 2 yil oldin, marhum Karimov tirik bo'lgan 2016-yilda ham O'zbekiston dunyoda zamonaviy quldorlik avj olgan eng yomon 2 davlatdan biri bo'lgan. Biri Shimoliy Koreya, boshqasi O'zbekiston edi. To'g'ri, ba'zan bu ro'yxatga Afrikaning Mavritaniyasi ham qo'shilardi. Bunga bosh sabab O'zbekiston hukumati har yili 1 milliondan ko'p fuqarosini qullik va erksizlik sharoitida majburiy mehnatga, ya'ni paxta ishlariga majburlab kelganidir. O'zbekistonda mustaqillik yillari ahvol shunchalik yomon ediki, mamlakat har doim quldorlik bo'yicha dunyoning eng yomon 5 davlatidan biri deb tan olinardi. Yangi xalqaro hisobotda aytilishicha, O'zbekiston rahbariyati so'nggi yillari majburiy mehnatni kamaytirish uchun qadam tashlamoqda. O'zbekiston hukumati xalqaro mehnat tashkiloti bilan hamkorlik qila boshladi. Xalqaro mehnat tashkiloti ham so'nggi paxta mavsumida 93% paxtakor o'z ixtiyori bilan paxta dalasiga chiqqanini aytgan. Tashkilot talaba, o'qituvchi, shifokor va hamshiralar paxtaga umuman jalb qilinmaganini urg'ulaydi. Bolalar mehnati borasida esa oldingi yillarda bo'lganidek xavotirga o'rin yo'qligi ta'kidlangan. Biroq, xalqaro quldorlik ko'rsatkichi hisobotining qayd etishicha, O'zbekiston hali bu borada ko'p ish qilishi kerak. Ya'ni, O'zbekistondan majburiy mehnat bo'yicha hali hamon bir-biriga zid xabar va dalillar kelmoqda. Ayrim hisobotlarga binoan, mamlakatda bu yil ham paxtaga majburiy olib chiqilgan fuqarolar bor. Bu degani, yirik g'arb shirkatlari tomonidan O'zbekiston paxtasining boykoti ham butunlay olib tashlanishi ehtimoli yo'q emas. Ya'ni, o'zbek paxtasi uchun bozor va xaridor kengayadi. Tanqidchilar Mirziyoyev islohotlarning chala ekanligini ta'kidlayotgan bo'lsa-da, lekin hisobotdagi asosiy xulosa shundayki, marhum Karimov davrida qul holatida keltirilgan O'zbekiston xalqini bugun Prezident Mirziyoyev ozod millatga aylantirayotgani haqiqatga yaqin.